Assalomu alaykum. Bizni kanalimizni kuzatib kelayotgan yurtdoshlar, mana xudo xolasa Lesa Apalovga magnitli stoyka ishlab chiqaryapmiz. Akalar, hozir bugungi kunda Lesa magnitli stoykalar narxi bilan tanishtirib o'taman. Bu Lesamiz bo'yi 2 metr, uzunligi 2 metr, eni 1.7 sm eniga. Ishlaydigan tomon bir tomon o'ynaydigan qilib tayyorlaganmiz. Narvoni 4 tali paddoni bilan bir komplet bugungi kunda narxi 700 ming so'mdan. Bu Lesamizni 5 paddon holatida 500 ming so'mdan qilib beryapmiz. Magnitli stoykalarimiz bo'yi 3.70 ga ochiladi. Qalinligi, turbasining qalinligi 2 stenkada. Keyin sotuvda Temur Apalovga, Kalon Apalovga, fanerali 60 li Apalovkalarimiz ham bor. Ularda narxlar razmeriga qarab chiqadi, balandligiga qarab. Akalar, bu Lesalarimizni, Apalovkalarimizni, magnitli stoykalarimizni narxlari temirda narxi oshishiga, tushishiga qarab aytiladi. Keyin qaysi zavodda turba profilidan tayyorlaydigan bo'lsa, shunga qarab 50 ming so'mdan 80 ming so'mgacha farqi bo'lishi mumkin. Mana Lesamiz mana 500 ming so'mdan bo'lsa, ayrim zavod turbalardan foydalanadigan bo'lsa, narxi narvoni 3 tali bo'lsa 400 ming so'mga tushishi mumkin. Narvoni 4 tali bo'ladigan bo'lsa 430 ming so'mga tushishi mumkin. Eniga qarab, razmeriga qarab o'zgaraveradi. Biz asnoviy faqat turba profillarni Sergeli zavod turba profillardan sotib olib tayyorlayapmiz. O'shuning hisobiga narxi qisman qimmatroq chiqadi. Lesa Apalovga magnitli stoyka kerak bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Manzili Andijon viloyati, Asaka tumani. Ekranga nomerini qo'yib qo'yaman, shu nomerda Telegram, WhatsApp bor.